Barchaga assalomu alaykum. Siz Farhod Mahmudjonov kanalini tomosha qilmoqdasiz va men Farhod Mahmudjonov. Video boshida sizga aytib qo'yay. Men bu videoni ko'rganman. Unisi chiqarganda yana bittasini videosi edi-ku deyishni hojati yo'q. Men shunchaki kelajagimiz bo'lgan opa-singillarimizni ayrim kamchiliklardan ogohlantirmoqchiman xolos. Kuni kecha internet tarmog'ida bir videoga ko'zim tushib qoldi va nahotki biz shu darajada jar yoqasiga kelib qolgan bo'lsak deb juda ham afsuslandim. Men bu qaysi kino ekanligini bilmayman. Bu aktrisaning kimligini ham bilmayman. Shunday ekan, men umumiy ma'noda ushbu 18 plus videosi qizlarimizga qanday ta'sir qilishi mumkinligini tushuntirib o'tmoqchiman xolos. Agar siz ham kelajak avlodimizga befarq bo'lmasangiz, video ostida 100 mingta like yig'ilishiga ussangizni kushingiz mumkin. Ushbu kadrda ko'rayotganingizdek, hozirgi zamondagi aktrisamiz endi aniqroq ko'ra olmadim. 90% yalang'ochmi yoki 100%mi? Xullas dushda kiyimlarini kiyyapti. Kiyib bo'lganidan keyin divanga o'tirmoqda va qaysidir erkak kelib, u bilan o'zingiz bilganingizdek nimadir qilmoqchi. Bitta rolda deb bunaqa 100% yalang'och tanasini ko'rsatish menimcha nestoyat bo'lsa kerak. Katta yoshli bitta erkak kirib kelyapti. Uni kimligini bilmayman. Kimligi menga ham qiziq emas. Chunki hozir men faqat bu tanasini ko'rsatayotgan aktrisa haqida gaplashyapman. Bemalol yuzini ko'rsatyapti. Bu film qayerga uzatadi? Kimlarga ko'rsatiladi? Televideniyami yoki Telegramda tarqatiladimi? Nima qilinadi bilmayman. Mana xuddi o'sha fohishalarni qiladigan ishlaridek, ular jinsiy aloqa qilishmoqchi bo'lishganida kimdir ularga xalaqit berishdi. Mana bu qiz bo'lsa, umuman boshqa xonaga kirib ketdi. Men bu boshqa xonada ham nima bo'layotganini tasavvur qilishga ham qo'rqaman, chunki hammaning oldida men bu aktyorlar, katta yoshli ayollar, bolalar, grimyor, rejissyor, prodyuser oldida yalang'och tanasini ko'rsatgan aktrisadan yana nimani kutish mumkin degan xayol menda o'tdi va ular endi yana nimadir qilishmoqchi bo'lganida mana shu joyda to'xtatishga majbur bo'lamiz, chunki u yog'ini afsuski ko'rsatishi iloji ham yo'q. U yog'i nima bo'ldi bilmayman, lekin biz uchun mana shu joyni o'zi yetarli bo'lsa kerak. Endi shu oddiygina lavhani ko'rib menda savol tug'ildi. Mana shu aktrisani ota-onasi bormikan, akasi, ukasi yoki qanaqadir qarindoshlari bormikan? Xo'p, bo'lsa nahotki uni hammaning oldida 100% ko'ylaklarini yechib rol o'ynashiga rozi bo'lishgan bo'lsa, nahotki qizim yalang'och fohisha qizlarni rolini o'ynab beradigan aktrisa bo'lsin deb niyat qilgan bo'lsa, men uni ota-onasi yoki shaxsi haqida hech narsa demoqchi emasman. Balkim u juda ham tarbiyali insondir, balkim oilasi ahldir, lekin mashhur bo'laman deb endi kutini ochib ko'rsatish menimcha shart bo'lmasa kerak. Bu gap yetishib chiqayotgan butun yosh aktrisalarimizga tegishli. Menga qaranglar, bunaqa qilib mashhur bo'lgandan ko'ra bo'lmaganingiz yaxshi. Endi do'stlar, tanganing ikkinchi tarafi ham bor. Tasavvur qiling, siz ko'rib turayotgan ushbu kadrlar televizorga chiqdi. Buni ko'rgan yosh o'g'il va qizlarimiz nima deb o'ylashi mumkin? Albatta, 12 yoshidayoq voyaga yetgan bo'ladi va bunaqa ishlar oddiy hol ekanda, men buni bilmagan ekanman. Men ham qo'shni yigit bilan biron nima qilib ko'raymi yoki sinfdoshim Soyibxo'ja bilan bunday qilayma degan fikr ularda tug'iladi-da, dars tayyorlash o'rniga fohish ishlar bilan shug'ullana boshlaydi. Natijada nima bo'ladi? Jamiyatimizda fohisha, alkash va shunga o'xshash kasblar paydo bo'ladi. Do'stlar, sizningcha fohisha bolaligidan shunday bo'lib tug'iladimi? Yo'q, aslo unday emas. Ularni yo'ldan adashishiga mana shu va shunga o'xshash voqea hodisalar sabab bo'lmoqda. Ishoning, bunaqa fohish videolarni chiqarishdan o'zim ham charchadim, lekin kelajak avlodning ongini buzishi mumkin bo'lgan shunga o'xshash videolarni qanday qilib gapirib o'tmaslik mumkin? Balkim bu rejissyor zo'r va o'zini ishi uchun javob beradigan insondir va ushbu kino fohishalarni yomon yo'lga kirib ketsa, oxiri fojia bilan tugashi mumkinligini ko'rsatmoqchi bo'lgandir. Men bo'lsam, mana shu mengacha yetib kelgan video to'g'risida fikr bildiryapman, xolos. Agar siz ham befarq bo'lmasangiz, aytib o'tganimdek, videosida 100 mingta like yig'a olamiz deb o'ylayman. Tangani yon tomoni ham bor. Nima uchun xalqimiz orasida mana shunga o'xshash videolarga talab ko'proq? Kimdir ijtimoiy tarmoqda kutinliklatsa like bo'lsa million prosmotr qilasiz. Siz undan qanaqa ma'naviy oziq olishingiz mumkin? Men umuman tushunmayman. Ey, mani kuzatayotganlar, bir narsani unutmang. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Siz qanday urug' eksangiz, shunday meva olasiz. O'zingiz shunaqa fohish videolarni mazza qilib, ko'rib, tarqatib farzandingizga chotki tarbiya bera olmaysiz. Ey aziz o'zbegim, bizda manaman degan bobolarimiz bor, manaman degan kelajak avlodimiz bor. Shular haqida kino oling. Bizni kimligimizni butun dunyo bilsin. Agar menda kino olish imkoniyati bo'lganda, kerak bo'lsa butun dunyo meditsinasi uchun hissasini qo'shgan Abu Ali ibn Sino, butun dunyoni larzaga solgan Amir Temur va butun dunyo ma'rifati uchun o'z hissasini qo'shgan Alisher Navoiy va hozirgi davrda O'zbekiston degan davlatning dunyoga tanilishiga sababchi bo'layotgan davlat rahbari haqida olardim. Dunyo miqyosida yetakchi o'rinlarni olay
qilayotgan sportchilarimiz haqida kino olardim. Do'stlar, men bu bilan kimnidir yaxshi qilib ko'rsatish yoki kimnidir kamchiliklarini ochib, uni sharmanda qilish niyatim yo'q. Shunchaki o'sib kelayotgan yoshlarimizni fikrini nimalar buzishi mumkinligini aytib o'tmoqchiman xolos. O'ylaymanki, fikrimga qo'shilasizlar. Sizlar bilan Farhod Mahmudjonov kanalida men Farhod Mahmudjonov bo'ldim. Keyingi ko'rsatuvda internetda shovqin ko'targan pismiqlar haqida video chiqaraman. Qiziq bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Ko'rishguncha.